Bu gaplarni hozir mana endi aytyapsiz, jamoatchilik bilan kelishamiz, ular fikr olinadi deb. Endi umuman bungacha bo'lgan loyihalarda ham har doim Toshkent shahar hokimligi tomonidan qilinadigan ko'plab qurilish, rekonstruksiya ishlarida ko'p holatda imijimida oboriladi. Loyihani mablag'i, uni tashkilotchilari, rejalashtiradigan kompaniyalar haqida ko'pda ma'lumot berilmaydi. Nimaga mana shunaqa? Ikkinchidan, mana bizda ko'p mutaxassis ko'p emas degan ma'noda gapiryapsiz, lekin mana Toshkent shaharini bosh rejasi bo'yicha jamoatchilik kengashi bor. U jamoatchilik kengashida yaxshi arxitektorlar, shaharsozlar, yashil qurilish bo'yicha mutaxassislar o'rin olgan. Men mana shu yig'ilishga kelishdan oldin ularni bir nechtasi bilan gaplashib chiqdim. Birortasi jamoatchilik kengashi a'zosi bo'lsa ham hali Toshkentdagi qurilishga yoki yo'l qurilishga buzishlarga jalb qilinmagan. Bu nomiga tashkil qilingan kengash juda norozi ular. Nimaga o'zimizning mutaxassislar ham jalb qilinmaydi? Rahmat. Birinchidan bu sizning shaxsiy fikringiz, hech kim hech narsa qilmayotganligi. Biz mana shu o'zimizning shahar kengashim deputat kengashlaridan komissiyalarimiz bor, ishlaydigan. Mana yoningizdagi o'tirgan Saodat opa qatnashgan bunda. Hamma masalaga faqat kengashi qaroridan keyin ishga qo'l uriladi. Moliya tarafdan ham yangi yo'nalish bo'yicha bunu prezidentimiz bizga ko'rgazma qilib berganlar. Hozir hamma harakatimiz bir metr olg'aga yurishimiz ham, yo chapga yurishimiz ham, o'ngga yurishimiz ham mana shu kengashdan o'tadi. Mablag' ham yana bir marta aytibman. Ham yo'nalish ham oldin o'rganiladi, keyin komissiyada muhokama qilinadi, keyin kengashda nuqta qo'yiladi. Ana undan keyin harakat boshlanadi. Agar siz o'zingiz buni nima dedi guvohi bo'laman desangiz, sizni ham chaqirib, mana shu yo'nalishda qatnashsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan men sizga prosta men sizni eshitdim, oxirigacha eshiting. Iltimos. Yana bir marta aytamiz. Maqsadimiz bir. Shaharni qiyofasini o'zgarish, bugungi talabga mos ravishda uni rekonstruksiya qilish, qulayliklar yaratish, ya'ni oxirgi bizning maqsadimiz nima? Har bir insonni qadrini e'zozlash, ya'ni ularga qulayliklar yaratish dardini eshitib. Shuning uchun sizlar ham bunga ishlayapsizlar, biz ham shuni ishlayapmiz. Kelinglik birgalikda qo'shilib, bizni kamchiligimiz bo'lsa, sizlar aytinglar, sizlarni kamchiliklar bo'lsa, biz aytinglar, birgalikda shu ishni qilaylik. Maqsadimiz yana bir marta bir. Agar bir-birimizni bugun yomonlash yoki borib bitta burchakka tiqish javob bera olmaydigan qilish bo'lsa, maqsadi u maqsad menimcha noto'g'ri. Sizlar ham xalqdan chiqqan, xalqi anosi bilan yurgan odamsizlar. To'g'rimi? Yo noto'g'rimi? Shuning uchun birgalikda harakat qilishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan bu majlisimizni men yana aytmoqchimanki, agar sizlarda mana ko'plaringiz injenersizlar, ko'plaringiz tanishinglar bor, ko'plaringiz ko'p tajribaga erga boshqa dunyoda anovlarni ko'rgansizlar. Men qanday gapirib sizning savolingizga javob beraman? Hozir shuncha qo'lingizni tushiring. Keyin gap qo'lingizni ko'tarsangiz bu maqsadga mo'l. Bir-birimizni hurmat qilaylik, iltimos. Birgalashib agar bunaqa misollar bo'lsa, bunaqa tajribali bo'lsa, bitta transportni koridorni birgalikda qilaylik. Sizlar beringlar, loyiha instituti beringlar. Har doim bitta odam deyapsizlar-ku, quvvatni buni boshqa proyektni institut beringlar, boshqa tajribani beringlar, bitta chorrahani qilaylik birgalikda. Sizlar bilan birgalikda. Agar u ma'qul bo'lsa, nur ustiga nur shu yo'ldan yuramiz. Kelishdikmi? Shu to'g'ri bo'ladimi? Yana to'g'rimi? Nega markazda mashina qolmaydi? Qayerda bo'ladi? Sizlar bilan kelishmaymiz, sizlar beringlar. Taklif beringlar deyapman. Sizlar yana bular chim yana Bobur ana qilyapsizlar-da, ana gapga gap qo'shib salmoqni bunday aylantirman. Diskussiya bunaqa bo'lmaydi-da. Mana qarang, diskussiya bunaqa bo'lmaydi-da. Diskussiya o'rtoqlik bo'lishi kerak. Hamkorlik bo'lishi kerak. Yo, bildim. Baribir anosi tegida gapi bor-da. Shu anosini olib tashab, O'zbekistonning fuqarosi
halka bir hizmet kılaman, doğru hizmet kılaman degen mana şunu anonsuma. Mana 30 yıl şu hakimiyette hizmet kılganman. Qayerda ishlasam ham, şu hayotda birovga yordam bersam ekan deyman. Hech qaysi rahbar briefing o'tkazadi, deyman, ko'p kuzataman. Ha. Mavzudan o'zingizni birinchi chetga chiqishni boshlaysizlar. Jurnalistlarga qanday ishlash kerakligini o'rganishni boshlaysizlar. Yo'q, men o'rgatmayman, taklif beraman. Bu yana davom ettiryapti. Jurnalistlardan doim taklif so'raysizlar. Shuncha jamoatchilik murojaati keldi, deyapti. Misollarni maqolada 5 qozon 5 puli deb ko'rsatib qo'ygan bo'lsa, bugun yana savollarni Azamat Adajon beryapti, Bakayeva beryapti. Lekin sen unaqa deb o'ylayapsan. Men unaqa deb o'ylayapman. Har doim o'zingizlar suvsiz kirishyapsizlar. Siz tinimsiz gapiryapsiz, birorta savolga imkoniyat qoldirmayapsiz. Turk vakilimizlik bergan savolga javob berishga imkon qoldirmadingiz. Har safar nega jurnalistlar sizlarga ishonchsiz qarayapti? Chunki avval ham berilgan va'dalarga ko'ra qurilgan yo'llarda baribir piyodalar prioritet emas. Halbuki prezident boshqa gapni aytyapti. Halbuki xalq boshqa narsani istayapti. Masalan, mana qaysi ko'chada Toshkent Farg'ona yo'lini kim qilgan? Aytyapti Bakayev. Yana uni o'zbek tiliga tarjima qildi. Mana Farg'ona yo'li, Farg'ona yo'liga ko'p qaytyapmiz. Sizda yurib ko'ring, vaqt yo'q aka. Bir kun masalan, jurnalistlar siz o'ylayapsiz. Nechi kilometr uzoqqa bora olmaymiz? Siz o'ylayapsiz, biz u yo'lda yurmaymiz. Ko'rmaganman. U noto'g'ri gap. Shuning uchun birgalikda yuraylik. Birgalikda yuraylikda agar nizosi bo'lsa, shu proyektdan chetlangan bo'lsa yoki haqiqatdan a'lo aholiga juda noqulaylik tug'dirayotgan bo'lsa, ikkalamiz hal qilaylik. Men shuni tarafdorman. Siz ham menimcha shu tarafdorsiz. Hamma shuni tarafdor. Faqat kim boshqa chetdan faqat kritikavat qilishga to'lg'imaymizmi siz? Kritikavat sizlar qilyapsiz. Mana yo'li to'tay. Ismingiz nima? Aziza Qurbonova. Har kuni jurnalistlarga ismingiz nima iltimos? Aziza Qurbonova. Birgalikda men tayyorman sizlar bilan birgalikda shu yo'ldan yurib, mana loyihachi kim loyiha qilganini ham o'zimiz bilan olaylik. Quruvchini ham o'zimiz bilan olaylikda birgalikda nizosini topaylik. Lekin bittasi bu nizoni ko'rsatyapti, ikkinchisi bittasi sababsiz bir narsa ko'rsatyapti. Hammasini bitta znaminatelga olib kelinglar, shuni to'g'rilaydi bo'ldi, cheklaylik shuni mana. Yo'q qilaylik shu nizoni. Boshqa shu yo'lga qaytmaylik. Lekin gapiraverganda u nizo to'g'ri bo'lmaydi-ku. Qaysi kunni boshlaymiz? Mana jurnalistlar ham mas'ul. Davay. Davay, bu anoni ham praktikani amalga oshiraylik. Chunki yig'ilishni bu yerdamiz, o'sha yerda qilish kerak. To'pa to'g'ri, davay chiqilaylik. Qandisansan, o'zi ko'zi bilan ko'rgan bo'lsa kerak, vaqti buni o'zgartirmoqchi. Mana o'sha yerda fakt aytadi. Bir ishlab, bir ishlamaydigan rolikdan. Men sizga qo'shilishaman. Aziza, bilib boraylik. Bitta guruh qilaylik. Mana Bobur, Azamat, Sabina, misol tariqasida. Mahalla oqsoqollarini ham olaylik, jamoatchilikni ham olaylik. İşlemeyatken nazarıda deputatlar ne malilik? Birgeleşip şu yolda yürüyelik mutakhasılarına. Bir gün ketadı mı, iki gün ketadı mı? Bitti kününü belgeliyelik de. Vizloy sayyar, nümadi nüza tuza tadigen, kolaylıkla yaratı adigen, bir kuru kuru tuzilik. Bu nüza olmaz. Bu, ya. Bu cemaatçilik nazaratı da kadar. Mali cemaatçilik nazaratı. Kaysi tılda, kanday gapırmilik, maksat bitti.